अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। दुनिया में कोई इंसान नहीं, Dünyada her tomondan aybsiz kishi yo'q. Allah Taala sifatlaridan biri sattor bo'lib, u bizning ayb kamchiliklarimizni berkitadi. Agar insonning kamchiliklari, ayblari va gunohlari ochilaversa, u hech kimga yuzini ko'rsata olmay qoladi. Alloh taolo ayblarni berkituvchi hamda gunohlarni mag'firat qilguvchidir. U bizga muruvvat qilib bunday duoni ham o'rgatdi. Sizlar xato va kamchiliklaringizdan saqlanishga harakat qilib istig'for ham qilinglar. Men sizlarning gunohlaringizni kechirib, ayblaringizni berkitaman, duolaringizni qabul qilaman. Umuman olganda Alloh taolo ko'p kamchiliklarni berkitadi. Alloh taolaning mag'firati xususan istig'for qilguvchilarni qurshab oladi. Arabcha g'afara so'zining ma'nosi ham yashirish va berkitishdir. Arabcha satara so'zi ham taxminan shu ma'noni anglatadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday marhamat qiladilar. Islom taqdim etgan Xudo va musulmonlar Xudo deb tan olgan zot Rahim, Karim, Halim, tavba qabul qilguvchi va mag'firat qilguvchidir. Haqiqiy tavba qilguvchi kishining tavbasini Alloh taolo qabul qiladi va uning gunohlarini kechirib yuboradi. Biroq dunyoda xoh tug'ishgan aka-ukalar bo'lsin, xoh yaqin qarindoshlar bo'lsin, ular bir marta xato qilguvchining aybini ko'rganda, u kishi qilmishidan voz kechganda ham uni aybdor deb tushunishadi. Demak, dunyodagi kishilar biror kishi o'z gunohidan voz kechsa ham, ayblarini tark etsa ham, uni aybdor deb tushunib, shubha ko'zi bilan qaraydilar. U zot alayhissalom shunday deydilar. Biroq
Allah Taala qanchalik karim zotdir. Inson minglab kamchiliklarga yo'l qo'ygach, tavba qilganda uni kechirib qo'yadi. Dunyoda Alloh taolaning bo'yog'iga bo'yalgan payg'ambarlardan tashqari shu qadar ko'z yumadigan hech bir inson yo'q. Ya'ni qanchalik Alloh taolo ayblarni berkitadigan bo'lsa, undan keyin faqat Alloh taolaning payg'ambarlarigina odamlar ayblaridan ko'z yuma oladilar. Ulardan tashqari hech kim buni qilmaydi. Aksincha Sadining Xudo danad beposhad va hamsoya nadanad bexarashad aytganidek, ya'ni Alloh taolo bilib turib ham ayblarni berkitadi. Biroq qo'shni birovning kichkinagina kamchiligini bilib olsa, uni odamlarga ovoza qila boshlaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom Sadining ana shu baytini iqtibosin keltirganlar. U zot alayhissalom bu baytga shunday izoh ham berganlar. Alloh taolaning sattor sifati shundayki, u insonning xato va gunohlarini ko'radi. Biroq u o'zining bu sifati sabab uni haddan oshmaguncha berkitib turadi. Biroq inson esa boshqa birovning xatosini ko'rmasa ham jar soladi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar. Demak, diqqat qilinglar, uning rahim va karami qanchalik azimushon sifatlardir. Agar Alloh taolo so'roqqa tutadigan bo'lsa, unda har bir narsani yo'q qilib qo'yardi. Biroq uning karami va rahmi keng bo'lib, uning g'azabidan ustun turadi. Demak, agar biz bu narsani tushunib olsak, o'zimizning tanish bilishlarimiz, aka-ukalarimiz, yor birodarlarimiz ishlarida kamchiliklarni axtarmay yursak, unda mehr va muhabbat qiladigan hamda tinchlik sevar jamiyat barpo bo'ladi. Bizning ko'pchiligimiz boshqalarning ayblarini berkitish o'rniga ularning ayblarini oshkor qilishga urinayotgan bo'lamiz. Biroq ular o'zlari to'g'risida birovning salbiy munosabatini bilib olsalar, ular o'zini nihoyatda yo'qotar darajada g'azablanib, o'lish va o'ldirishga tayyor bo'lib qolishadi. Biroq o'zlari boshqalar to'g'risida gapirganlarida bu arzimas, kichkina gap deb aytib qo'yishadi. Biz doimo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning quyidagi so'zlarini ko'z oldimizga qo'yishimiz kerak. Sizlar o'zingizga ravo ko'rgan narsani birodaringiz uchun ham ravo ko'ringlar. Demak, agar u o'zi uchun ayblarni berkitishni yoqtirsa, unda boshqalarga nisbatan ham xuddi shu his tuyg'uda bo'lishi lozim. Jamiyatning barqarorligi uchun bu juda ham oltin qoidadir. Demak, aybni ko'rib, uni ovoza qilish o'rniga har bir kishi istig'for qilishi lozim. Alloh taolo g'anidir. Bizda ham sanoqsiz ayblar bor. Ularning oshkor bo'lishidan qo'rqishimiz kerak. Agar inson yaxshi niyat bilan boshqalarning ayblarini berkitsa, unda u Alloh taolaning fazl marhamatlarini hosil qilguvchi bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning bu gaplarini doimo esda tutmoqimiz lozim. Agar Alloh taolo hisob kitobni ola boshlasa, barchani yo'q qilib yuborar edi. Demak, bu o'ta xavfli narsadir.
doimo istig'forga e'tiborni qaratib turish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qilganlar: इस्तिग़फ़ार करते रहने की तरफ kimda kim musulmonning aybini berkitsa, Alloh taolo qiyomatda uning ham aybini berkitadi. जिसने Kimda kim मुसलमान भाई के o'z birodarining ayblarini oshkor qilsa, अल्लाह ताला uning ayblarini ko'rib, odamlarga ovoza qilib yursa, Alloh taolo uning o'zining ayb kamchiliklarini xuddi shunday oshkor qilib, uni o'z uyida sharmanda qiladi. Demak, bu o'ta qattiq ogohlantirish hamda xavfli narsadir. उसके ऐब Alloh taolaning fazl marhamatini topish uchun कि उसके घर में doim boshqalarning ayblarini qarab turish o'rniga o'z ayblarimizni tuzatishimiz kerak. Shundagina biz Alloh taolaning fazl marhamatini o'zimizga singdirib olamiz. Odamlar agar biz aybni ko'rib turib oshkor qilmasak, unda qanday isloh bo'la oladi deb aytishadi. Doimo esda tutish lozimki, agar birovning ayb kamchiligi jamoat tizimiga ziyon yetkazayotgan bo'lsa yoki jamiyatning bir qismini o'ziga qurshab olib buzayotgan bo'lsa, unda isloh qilish uchun tayinlangan kishilar jamoat amiri yoki jamoat prezidentiga gapni yetkazib qo'yinglar yoxud menga yozib yuboringlar. Men e'tiborlarini islohga qaratib qo'yaman. Alloh taolo ham o'zi tuzgan jamoat tizimining buzilishini xohlamaydi. U bir yolg'iz kishining aybi ommaning aybi bo'lishini istamaydi. Shuning uchun Alloh taolo shunday kishilarning ayblarini oshkor qilib qo'yadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom aytganlaridek, Alloh taolo insonning gunoh va xatolarini kuzatib turadi. Biroq u sifati sababli bu ayblarni u haddan oshmagunga qadar berkitib turadi. Demak, inson o'zi oshkor qilganda va o'rta miyonalik chegarasidan oshib ketganda Alloh taolaning so'roqqa tutish sifati ham ishga tushadi. Ayblar oshkor bo'lganda esa bu dunyoda ham jazolaydi, narigi dunyoda ham jazolaydi. Biroq birovning aybini ko'rib, uni ovoza qilish har holda man etilgan. Sababi shunday qilish natijasida yomonliklar barham topish o'rniga qayta tarqaladi. Bu haqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shu so'zlarini doimo esda tutishimiz lozim. U zot sallallohu alayhi vasallam, sen odamlarning ayblarini axtarsang, ularni buzasan dedilar. Ayblarni axtarishning ma'nosi shuki, odamlarning ayblarini izlab har joyda bayon qilish. Agar kishi shunday qilsa, unda u odamlarni buzadi hamda jamiyatning tinchligiga ham putur yetkazadi. Agar ayblar har joyda bayon qilinsa, aybdor kishilarda o'zlarini isloh qilish o'rniga qaysirlik paydo bo'la boshlaydi. So'ngra ular o'chashib boshqalarni ham o'zlariga o'xshatmoqchi bo'ladilar. O'zlarining tanish bilish doirasini kengaytirishga harakat qiladilar. Uyalish yo'qolib ketadi. Uyalish yo'qolganda esa isloh ham bo'lmay qoladi. Demak, men shu yerda jamoat ishlari topshirilgan mas'ullarning e'tiborini ham tortib o'taman.
ayniqsa isloh qilguvchi bo'lim nihoyatda ehtiyot bilan hamda hamdardlik hissiyotlari bilan islohga doir ishlarini amalga oshirsinlar. Hech bir kishida mening aybim faloncha pistoncha mas'ul sababli ovoza qilindi degan o'y bo'lmasligi kerak. Agar bunday o'y fikr paydo bo'lib qolsa, unda uning qarshi amali ham qattiqroq bo'ladi. Shunday mas'ullar bir tomondan odamlarning ayblarini oshkora qilib jamiyatni buzadilar. Ikkinchi tomondan Alloh taolaning noroziligiga ham sazovor bo'ladilar. Alloh taolo ularga sizlar mening sifatlarimni ko'proq o'zlashtirishingiz uchun men sizlarga jamoat xizmatiga fursat ato etgandim. Ammo sizlar mening ayb yashirish sifatimga qarshi amal qilib, notinchlik hamda fitna fasod paydo qilishga sababchi bo'lmoqdasizlar deb aytadi. Alloh taolo ayb yashirishni qanchalik yaxshi ko'radi va ayb yashiruvchi kishiga qanchalik fazl marhamat qiladi. Bu haqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qilganlar: musulmon kishining birodaridir, unga zulm ham qilmaydi va birodarini dushmaniga topshirib ham qo'ymaydi. Bugungi kunda musulmonlar qanchalik baxtsizdirlarki, musulmonga eng ko'p zulm qilmoqda. Ular bir-birining kallasini kesmoqdalar. Hech kim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ushbu so'zlariga e'tibor qaratmayapti. Kim birodarining hojatida bo'lsa, Alloh uning ham hojatida bo'ladi. Kimki musulmondan g'am tashvishni ketkazsa, Alloh taolo qiyomat kuni g'am tashvishlardan uni xalos etadi. Kimki musulmonning aybini berkitsa, Alloh taolo qiyomatda uning ham aybini berkitadi. Demak, Rahim va Karim Allohning rahim va marhamatini tortish uchun ayb kamchiliklarni berkitish nihoyatda zarur. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb ham marhamat qilganlar: kimda kim bir-birining ayblarini berkitsa, Alloh taolo qiyomat kuni uning ayblarini berkitadi. Ya'ni Alloh taolo ayb berkituvchi kishini ajrsiz qoldirmaydi. Kimda kim birovning aybini yashirsa, bu yaxshilik uning hisobiga yoziladi. So'ngra u kishi qiyomat kuni uning ajrini topadi hamda Alloh taolo ham uning kamchiliklarini yashirib qo'yadi. Hattoki bir rivoyatga ko'ra, u o'z bandasiga shu qadar mehribonlik qilib, shu qadar uni o'zining marhamat soyasiga oladiki, u kishidan sen falon ishni qildingmi deb so'raganida, u kishi ha, ay Parvardigorim, qildim deb javob qiladi. Shunda Alloh taolo: men u dunyoda sening kamchiliklaringni yashirgandim. Dunyo sening noto'g'ri ishlaringdan xabardor bo'lmadi. Men bugun qiyomat kuni ham sening ayb kamchiliklaringni yashiraman va seni kechiraman deydi. Demak, Alloh taolo o'z bandasi bilan shunday munosabatda bo'ladi. Agar biz Alloh taolaning sattor sifatidan fayz olmoqchi bo'lsak, unda biz ham boshqalarning kamchiliklarini yashirishimiz zarur. Hech kim men kamchiliklardan pokman va boshqalarda kamchiliklar bor deb tushunmasligi kerak. Bu Alloh taolaning fazl marhamatidirki, u bizning ayb kamchiliklarimizni yashirib qo'ygan.
Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday marhamat qilganlar. Biz doimo uni ko'z oldimizga qo'yishimiz lozim. U zot alayhissalom shunday dedilar. Darhaqiqat Alloh taolo insonning ayb kamchiliklarini yashiradi. Zero u sattordir. Alloh taolaning sattor sifati insonni solih kishi qilib qo'ygan. Agar u kamchiliklarni berkitmasa, unda insonda ne nopokliklar borligini bilib olish mumkin. Demak, bu narsani doimo ko'z oldimizga qo'yishimiz lozim. Bu narsani ko'z oldimizga qo'yib, bir tomondan inson istig'for qilib turib, Alloh taolaning mag'firat soyasi ostiga kirishga harakat qilsin va undan mag'firat so'rasin. Ikkinchi tomondan boshqalarning ayb kamchiliklaridan ko'z yumib, ayb kamchiliklarini oshkor qilmasin. Eng birinchi men o'zim qanaqaman deb o'zini tekshirib ko'rsin. Doimo qandoq Alloh taolo mening ayblarimni yashirgan, men ham xuddi shundoq boshqalarning ayblarini yashirishim lozim deb o'ylashi kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar. Inson iymonning yetukligi shundaki, u Alloh taolaning sifatlariga bo'yalsin. Ya'ni Alloh taolada mavjud sifatlarni qo'lidan kelgancha o'ziga tatbiq qilsin. O'zini Alloh taolaning bo'yog'iga bo'yashga harakat qilsin. U zot alayhissalom shunday deydilar. Alloh taolaning afv qilish sifati mavjud. Inson ham afv qilsin va boshqalarni kechirishga odatlansin. Alloh taolada Rahim, Halim va Karim sifatlari mavjud. Inson ham raham, muloyimlik va marhamat qilsin. Alloh taolo sattordir. Inson ham uning sattor sifatidan ulush olib, o'z birodarlarining ayb kamchiliklarini yashirish kerak. Ba'zi kishilarning odati shunday bo'ladiki, ular birovda qandaydir ayb kamchiliklarini ko'rganlarida uni jar solib aytmaguncha ularning ko'ngli tinchimaydi. Hadisda rivoyat qilinadi, kimki o'z birodarining ayb kamchiliklarini berkitsa, Alloh taolo qiyomat kuni uning ayb kamchiliklarini berkitadi. Inson sho'xlik, hayosizlik hamda xalq bilan yomon muomala qilmasin. Muhabbat hamda yaxshilik bilan muomala qilsin. Bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalomning davrasida birov haqida unda shu kamchiliklar bor deb tilga olindi. U zot alayhissalom bu gapni eshitib gapirayotgan kishiga shunday dedilar. Siz uning kamchiliklarini nihoyatda to'lqinlanib aytib beryapsiz. Undagi ayb kamchiliklarni sanab o'tdingiz. Agar siz uning fazilatlarini ham aytib o'tsangiz yaxshi bo'lar edi. Nima bo'lganda ham unda ozgina fazilatlar bo'lishi mumkin. Uni ham tilga olishingiz kerak edi. Demak, jamiyatdagi illatlarni uzoqlashtirish, tinchlik hamda muhabbatni tarqatish uchun illatlarni yashirish va fazilatlarni oshkor etish lozimdir. Fazilatlarni oshkor etish sababli boshqalar ham yaxshiliklarga rag'batlanishadi. Bir haqiqiy musulmon kishining roli jamiyatda yaxshiliklarni tarqatish bo'lishi kerak. Faqat gapirib rohatlanish va vaqtinchalik xursandchilik uchun yoki davrani qizitish uchun boshqalarning ayb kamchiliklarini ovoza qilish nihoyatda katta gunohdir. Biron bir davrada
masxara omuz gaplarni gapirib masxara qilish nihoyatda katta gunohdir. Undan har bir ahmadi saqlanishi kerak. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilib, odamlarga qo'l va til bilan ozor yetkazmaymiz degan ahdimizga rioya qilishimiz lozim. Qalb yaralari tuzalmaydi. Odamlarni masxaralash hamda ayblarini ochishning salbiy ta'siri uzoqqa boradi. Demak, biz ko'p ehtiyot bo'lishimiz lozim. Bizning qalblarimizda birodarlarimiz uchun haqiqiy hamdardlik hamda xayrixohlik bo'lishi kerak. Haqiqiy hamdardlik hamda xayrixohlik o'z birodarlarimizning ayb kamchiliklarini berkitishdagina yuzaga chiqadi. Hech qachon ularning kamchiliklarini hazil tusida ham, jiddiy tusda ham oshkor qilmaslik kerak. Ammo birovning ayb kamchiliklaridan xabar topgandan keyin haqiqiy hamdardlik shuni taqozo etadiki, uni isloh qilishga harakat qilinsin, toki o'sha ayb kamchilik u kishidan uzoqlashsin. Va agar u ayb kamchilik jamiyatga ham ta'sir o'tkazadigan bo'lsa, jamiyat uning salbiy ta'siridan saqlansin. Alloh taolaning fazl marhamatini tortadigan haqiqiy yaxshilik shu. Hazrat Masih Maud alayhissalom bizda shu narsa bo'lishini xohlab shunday deydilar: kishi kimda ayb kamchiliklarni ko'rsa, unga yashirin nasihat qilishi kerak. Ovoza qilmay alohida unga nasihat qilsin. Agar u tan olmasa, unda u uchun duo qilsin. Ya'ni nasihat qilinglar. Tan olsa mayli, aks holda u uchun duo qilinglar. Agar ikkala narsadan foyda bo'lmasa, ya'ni nasihat va duodan hech qanday o'zgarish yuz bermasa, unda nima qilish kerak? U zot alayhissalom shunday dedilar: unda bu narsani Alloh taolaning taqdiri deb tushuninglar. Ya'ni Alloh taolaning roziligi shunda. Alloh taola ularni qabul qilgan bo'lsa, unda sizlar birovning ayb kamchiligini ko'rib jo'shqinlanib ketmanglar. Alloh taola unga Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olib, jamoatga qo'shilishga kuch-quvvat bergan. Uning ayb kamchiligi sababli siz o'ylagancha yomon otliq bo'lmayapti. Biror sabab orqali uning ayblari yashirilgan. Ayb kamchiliklaridan faqat sizning xabaringiz bor. Shuning uchun hech jo'shqinlanmay hamda ovoza qilmay qo'yavering. Alloh taola o'zi uning islohi uchun qandaydir sababni paydo qilib qo'yar. U zot alayhissalom shunday deydilar: ehtimol u biror bir vaqt tuzalib qolar. Demak, bundan ma'lum bo'ladiki, Hazrat Masih Maud alayhissalom nazdida birovning ahmadiy bo'lishi, u zot alayhissalomga bayat qilishi Alloh taola uni qabul qilganidan dalolat beradi. Alloh taola birovni qabul qilgan bo'lsa, unda boshqalarning shaxsiy kamchiliklarini izlab, ularni ovoza qilishga hech kimning haqqi yo'q. Ya'ni birinchi uning kamchiliklarini izlab, so'ngra uni odamlar oldiga oshkora qilib yomonlab yurishi to'g'ri emas. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday dedilar: ehtimol u bir vaqti kelib tuzalib qolar. Buni davom ettirib, u zot alayhissalom shunday deydilar: qutub va abdollardan ham ba'zida ayb kamchiliklar bo'ladi. Katta qutub va abdollar ham kamchiliklarga yo'l qo'yishlari mumkin. Hattoki ular haqida shunday yozilgan: al-qutbu qad yazni, qutub ham zinoga yo'l qo'yishi mumkin. Ko'pgina qaroqchi va zinokorlar oqibatda
qutub va abdol bo'lib qolgan. Birovdan shoshqaloqlik bilan voz kechish bizning odatimiz emas. Birovning bolasi buzilgan bo'lsa, otasi uni isloh qilish uchun jon jahdi bilan harakat qiladi. Sababsiz birovdan voz kechmaslik kerak. Bolalaringiz uchun harakat qilganingizdek, o'z birodarlaringizning ayb kamchiliklarini uzoqlashtirish uchun harakat qilib, duo ham qilinglar. Hamda uni isloh qilish uchun harakat qilinglar. Ayb kamchiliklarni tarqatib boshqalarga yetkazishga Qur'oni Karim hech o'rgatmagan. Aksincha u shunday deydi: Tavaso bis sabri va tavaso bil marhama. Sabr va rahm bilan nasihat qilinglar. Marhama so'zi boshqalarning ayb kamchiliklarini ko'rib, unga nasihat hamda duo qilish degan mazmunni bildiradi. Duo katta ta'sir qiladi. Birovning ayb kamchiligini ko'rib, uni 100 marta aytadigan, ammo bir marta ham duo qilmaydigan kishi nihoyatda afsuslanishga loyiqdir. Birovning aybini aytishdan oldin u uchun hech bo'lmasa 40 kun yig'lab yolvorib duo qilish lozim. Buning ma'nosi shu emaski, birovning ayb kamchiliklarini ovoza qilishga ruxsat berildi. Aksincha, buning ma'nosi shuki, agar isloh qilguvchilarga shikoyatni yetkazish shart bo'lsa ham, unda oldin o'zingiz harakat va duo qiling, so'ngra shikoyatni yetkazing. U zot alayhissalom shunday deydilar: Bizning maqsadimiz shu emaski, ayb kamchiliklarga yordamchi bo'linglar. Buning ma'nosi shuki, birovning ayb kamchiliklarini ko'rib, unga yordamchi bo'lmanglar. Ya'ni sen zo'r ish qilding, ayb kamchiliklar bo'lsa hech qisi yo'q deb unga yordamlashmaslik lozim. Aksincha uni ovoza ham g'iybat ham qilmanglar. Shuningdek, odamlar oldida ham, ularning orqasidan ham gapirmanglar. Zero Alloh taolaning kitobida zikr qilinganidek, ayb kamchiliklarni ovoza qilish va g'iybat qilish gunohdir. U zot alayhissalom shunday deydilar: Shayx Sa'dining ikkita shogirdi bor edi. Ulardan biri ma'rifatli, ziyoli gaplarni gapirib turar edi. U nihoyatda zehni o'tkir va ilmli hamda fazl egasi edi. Ikkinchisi esa hasad qilar edi. Unda bunday iste'dodlar yo'q edi. Ya'ni bir shogirdi iqtidorli, farosatli, ikkinchisida esa unga qaraganda kamroq edi. Birinchisi Sadiga shunday dedi: Men bir narsani aytib berganimda u menga hasad qiladi. Bunga javoban Shayx Sadi shunday dedi: U hasad qilib do'zax yo'lini tanlab oldi. Sen esa g'iybat qilding. Sening menga aytib berganing ham yaxshilikmi? Sen ham g'iybat qilib do'zax yo'liga tushding. Demak, ikkoving ham gunohkorsizlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu voqeani bayon qilib shunday deydilar: O'zaro rahm, duo hamda ayb kamchiliklarni yashirish bo'lmaguncha bu jamoat gullamaydi. Demak, biz bir tomondan Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayt qilib, o'zimizda pokiza o'zgartirishlarni paydo qilamiz deb ahd qilganmiz. Ikkinchi tomondan biz agar dunyoparast jamiyatdan ta'sirlanib, Alloh taolaning sifatlari hamda ahkomlarini o'zimizga tatbiq qilishga harakat qilmayotgan bo'lsak, unda biz o'z ahdlarimizni amalga oshirmay gunohkor bo'lamiz. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalom qanday bo'lishimizni talab qilgan bo'lsalar, shunday qilmayotgan bo'lamiz. U zot alayhissalom bizdan o'zaro bir-birimiz uchun rahm shafqat paydo qilguvchi, bir-birimiz uchun duo qilguvchi, bir-birimizning ayb kamchiliklarimizni berkituvchi bo'lishimizni xohlaydilar.
अलैहिस्सलाम u zot alayhissalom bir joyda shunday deydilar: jamoatimiz biror birodarining ayb kamchiliklari uchun duo qilishi kerak. Agar ular duo qilmasalar va uni ovoza qilib uzoqqa yetkazsalar, ular gunohkor bo'lishadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: bartaraf bo'lmaydigan qaysi ayb kamchilik bor? Shuning uchun doimo duo orqali ikkinchi birodaringizga yordam berish lozim. Biz bir-birimizga shunday yordam berganimizda boshqalarning ayb kamchiliklarini izlash va ularni oshkora qilish o'rniga duo qilsak, unda biz Hazrat Masih Maud alayhissalom bizdan istagan jamoat bo'lamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam farmonlari bo'yicha bir haqiqiy musulmonning ahvoli shunday bo'lishi kerak. Ana shu ahvol bizning mag'firatimiz va ayblarimizning berkitilishiga sababchi bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaning himoyasiga kelish va uning fazl marhamatlarini tortish uchun bizga bir duo o'rgatganlar. Bu duoni biz doimo so'rab turishimiz kerak. U quyidagicha: ey Alloh, men sendan dunyo va oxiratda ofiyat so'rayman. Ey Alloh, men sendan dinim, dunyom, ahli ayolim va mol va mulkimda af va ofiyat so'rayman. Ey Alloh, avratlarimni yopgin, qo'rqinchlarimni tindirgin. Ey Alloh, meni oldimdan va ortimdan, o'ngimdan va so'limdan hamda ustimdan muhofaza etgin. Men sening buyukliging bilan oyog'im ostidan halok etilishimdan panoh tilayman. Demak, biz o'zimiz uchun bu duoni so'raganimizda boshqalar uchun ham xuddi shu his tuyg'u paydo bo'lishi kerak. Ahvol shunday bo'lganda Alloh taolo duolarni ham qabul qiladi. Alloh taolo biz uning rizosiga erishguncha bo'lishimiz uchun kuch-quvvat ato etsin. Namozdan keyin men bir g'oyibona janoza namozini o'qitaman. U Pokistondagi Nankana jamoatining prezidenti advokat Malik Salim sohibnikidir. U Malik Muhammad Shafi sohibning o'g'li edi. U 70 yoshda bo'lib 2017-yilning 30-mart kuni taxminan soat 9da o'z o'g'li bilan ish xonasiga ketayotganda Ahmadiyatga muxolif bir kishi tomonidan o'q uzilib shahid qilindi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Ahmadiyat marhum shahidning oilasiga uning otasi Muhammad Shafi sohibning ikki tog'alari Hofiz Nabiy Baxsh hamda Hazrat Jamoliddin sohib orqali yetib kelgan. Ular Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobalari bo'lgan. Ular Qodiyonga yaqin Sadullah nomli qishloqda istiqomat qilar edilar. Marhumning otasi tug'ma Ahmadi bo'lib, Hindiston bo'linishidan oldin Nankanaga kelib istiqomat qildi. Shahid marhum 1948-yili Nankanada tug'ilib, boshlang'ich ta'limini u yerda oldi. 1967-yili Lahor shahrida advokatlik kursini tamomlab, advokat bo'lib ishlay boshladi. Voqea yuz bergan kuni shahid o'z o'g'li advokat Muhammad Farxon bilan ertalabki soat 9da sudga borish uchun motosikl bilan chiqdilar. O'g'li mototsiklni haydab ketayotgan edi. Berivala nomli chorrahaga yaqinlashganda bir kishi to'xtatish uchun ishora qildi. Mototsikl ham sekin yurib ketayotgan edi. Shu vaqt mobaynida jamoatga muxolif kishi o'z miltig'i bilan o'q uzdi. O'q marhumning o'ng tomonidagi qovurg'asiga tegdi. U ikkinchi o'qni orqa tomondan uzdi. Shahid marhum mototsikldan yiqilib tushdi. Shu payt hujumchi o'g'liga ham o'q uzdi, biroq unga tegmadi. Hujumchi takror o'q uzishga harakat qildi. Marhumning o'g'li baland ovozda kalima keltirib turdi.
yaqin turgan kishilardan hech kim unga qarshilik ko'rsatishga harakat qilmadi. Hammasi tomosha qilib turgan edilar. Hujumchi o'z miltig'ini qayta o'qlay olmay qochib ketdi. Biroq shu vaqt mobaynida jarohatlangan marhum shahid bo'ldi. Shahidning otasi Hindiston bo'linishi paytida rayon miqyosidagi tanobchi edi. U ko'p Ahmadiy oilalarini Nankanada joylashtirib, ularga yordam berib, Nankananing bir hududida Ahmadiylarni joylashtirib, uning ko'chasini Ahmadiya deb atadi. 1974-yili jamoatga qarshi yangi qonunlar chiqqanda muxoliflarning bosimi natijasida nomi o'zgartirilib Qaddafi deb nomlandi. Marhum 1974-yildan tortib o'limgacha 1 yil undan mustasno prezident bo'lib xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. Marhum ko'p fazilatlarga ega edi. Bag'ri kenglik, mehmondorchilik, xususan jamoat mehmonlariga xizmat qilish va kambag'allarga yordam berish fazilati yaqqol ko'rinar edi. Doimo har bir kishiga yordam berishga shay bo'lib turar edi. Namozlarga rioya qilib, xilofat bilan o'ta qattiq muhabbat qilar edi. Qo'rqmas va botir inson edi. Jamoat a'zolari bilan birga u kishi ham qarshiliklarga duch kelgan. 1989-yili muxoliflar bir necha Ahmadiylar uylarini yoqib, narsalarini talon-taroj qilishdi. Bu uylar ichida shahidning uyi ham bor edi. Barcha qarshiliklarga sobit qadamlik ko'rsatdi. Muxoliflarga doimo mardlarcha matonat ko'rsatdi. 2010-yili mahalliy masjidning qurilishida ishtirok etdi. Shahidning turmush o'rtog'i uzoq yillar ayollar prezidenti bo'lib ishlashga kuch-quvvat topgan. U 2-3 yil oldin vafot etgan edi. Shahidning qaynotasi Malik Muhammad Din sohib Sohivoldagi jamoatga qarshi ishlar ochilgan kishilar orasida qamoqxonaga tushgan. U kishi qamoqxonada vafot etgan. Marhumning orqasida qolgan 2 o'g'li Lahorda sudya bo'lib ishlayotgan Malik Uvays hamda advokat Muhammad Farxondir. U Xudamul Ahmadiyaning qoida bo'lib ishlamoqda. Bir qizi Samara Vaqor sohiba Lahorda yashamoqda. Marhumning 3 aka-ukasi va 3 opa-singlisi bor. Bir birodari Muhammad Nasim Londonda yashaydi. Shahid marhumning otasi hamda professor Abdussalomning onasi o'rtasida qarindoshchilik bor edi. Shahid marhum o'zi va oilasining xohishiga ko'ra ona yurti Sohivolda dafn qilindi. Alloh taolo shahidning darajalarini yuksaltirsin. Farzandlarini ham uning izidan yurishga kuch-quvvat bersin. Alloh taolo Ahmadiyatga muxoliflar hamda dushmanlarni ham tezroq javobgarlikka tortilishiga vositalar paydo qilsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.